Allohning mo'jizalari qanaqangi bir-biridan go'zal, jigarlar. Qaranglarda, suv ichida bolasini emizdirib qo'ygan Alloh qanchalar buyuk zot. To'g'ri og'ziga borib tushyapti, sut atrofga tarqab ketmayapti, suvlarga aralashib ketmayapti, kit bolasini emizyapti jigarlar. Buni sababi bor. Kitni sutini 40%, 50% miqdorida yog' tashkil qilar ekan. Tasavvur qilishlaring uchun tish pastasi yoki bo'lmasam sariyog'ga o'xshagan quyuq bo'lar ekan suti. O'zimizda oddiy sigirni sutida bo'lsa 4%, 5% miqdorda yog' bo'lar ekan. Lekin shularni ham sababchisi Allohga deymanda, sen kitga, sen suv tagida bo'lasan, bolangni shunaqangi emizdirasan, suyuq bo'lsa atrofga tarqab ketadi, 40%, 50% yog' bo'lsa to'g'ri og'ziga tushadi deb yaratib qo'ygan ham Alloh-ku deymanda. Shunchaki bir chuqur nafas olib, yo Robbim, qanchalar buyuksan, atrofdagi mo'jizalaring. Qarab ko'zlarimiz quvonadi. Yaxshi ko'raman seni, to'g'risi. Eng buyuk zot sensan deb qo'yingda, ishingizga baraka kirmasa, qalbingizga sakinat kirmasa, yuzingizga quvonch kirmasa ham meni aytasiz. Alloh bilan bitta erkalab, bitta maqtab, bitta gaplashib qo'ying. Yengil tortasiz. Eng baxtli inson o'zingiz bo'lasiz. Bu videoni eng yaqinlarga yuborib qo'ying. Allohning mo'jizasidan bahramand bo'lishsin. Agar meni kontentlarimda ozgina miqdorda bo'lsa ham manfaat, foyda olayotgan bo'lsangiz, obunani bosib qo'ying. Haqiqatan ham Allohning mo'jizalari go'zal.